Salom hurmatli muxlis, valyuta kurslari YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Tezkor xabar: O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki bugungi valyuta kurslarini e'lon qildi. Unga ko'ra, 1 AQSh dollari 10800 so'mni, 1 yevro esa 11433 so'mni, 1 Rossiya rubli esa 203 so'mni tashkil etmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki valyuta operatsiyalari bo'yicha hisob-kitob, statistik va boshqa hisobotlarni, shuningdek, bojxona va boshqa majburiy to'lovlarni hisoblab chiqarish uchun quyidagi xorijiy valyutalarni belgilaydi. Narxlar O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankining ushbu miqdorda valyutani sotib olish yoki sotish majburiyatini olmaydi. Agarda videoyimiz yoqqan bo'lsa, video ostiga bir dona like va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.